Alisher Burxonovich Usmonov 1953-yil 9-sentyabrda Namangan viloyati Chus shahrida tug'ilgan. Alisher Usmonovning shaxsiy hayoti, sportdagi faoliyati va homiyligi. Alisher Usmonovning talabaligi, qora kunlar va ilk milliardlari haqida. Alisher Burxonovich Usmonov, xayr-saxovat va sport ishlari. Alisher Usmonovning boyligi. Alisher Usmonov yaxtasi, 156 metrli kemaning nomi biznesmenning volidasi sharafiga Dilbar deb atalgan. Alisher Usmonovning Toshkentdagi uyi. Alisher Usmonovning shaxsiy samolyoti. Alisher Usmonov Gazprom qoshidagi Gazprom Invest Holding deb nomlangan korxona rahbari sifatida faoliyat ko'rsatib kelyapti. 2009-2010 yillarda Alisher Usmonov va Yuriy Milner kattaroq korxonalarga pul tikishni boshlaydi. Alisher Burxonovich Usmonov 1953-yil 9-sentyabrda Namangan viloyati Chus shahrida tug'ilgan. Rossiyalik o'zbek tadbirkor, sarmoyador. Forbes jurnalining 2013-yil mart oyi soniga ko'ra 20 milliard dollarga ega bo'lib, dunyoning 31-chi badavlat kishisidir. Rossiya bo'yicha 1-chi badavlat kishi. O'zbekiston bilan aloqadorlik. Namangan viloyatining Chus shahrida prokuror oilasida tug'ilgan Alisher Usmonov. Britan matbuoti ma'lumotiga ko'ra, 80-chi yillarda davlat mulkini o'g'irlash va firibgarlikda ayblanib, 6 yil qamoqda o'tirgan. Alisher Usmonovning himoyachilari unga qarshi ayblar Sovet davrida tashkillashtirilgan bo'lgan va janob Usmonovning Mixail Gorbachev rahbarligi davrida tamoman oqlanganini aytishgan. 2007 yilda Guardian ro'znomasi bilan suhbatda janob Usmonov na O'zbekiston va na boshqa yerda siyosat bilan shug'ullanish niyati yo'qligini aytgan. Alisher Usmonovning shaxsiy hayoti. Oilali. Alisher Usmonovning turmush o'rtog'i Irina Vinerdan o'gay o'g'li Nahim Vinerga otalik qiladi. Alisher Usmonovning 6 nafar jiyani bor. Eng sevimli jiyani sifatida yagona ukasi Bahodir Usmonovning o'g'li bo'lgan Bobur qayd etiladi. 2013-yilning 8-mayida Bobur Toshkentda avtohalokatga uchrab vafot etgan. Shuningdek, marhum Boburning singlisi Ganya Usmonova va Alisher Usmonov ikki singlisining farzandlari Sanjar va Sarvar Ismoilovlar, Sardor Fathullayev, Iskandar Muhammedov, Asal Narziyevlar Alisher Usmonovning jiyanlari hisoblanishadi. Omadli tadbirkor. Alisher Usmonov katta daromadlarini ilk bora Moskva davlat institutini tamomlagach, 80-chi yillarning oxirlarida yelim xaltalarini ishlab chiqarish orqasidan topgan. Xomashyoning arzonligini bilib va yelim xaltalar bozorining katta bo'lishiga ko'z yetgan Alisher Usmonovning sof daromadi uning kelajakdagi tadbirkorliklari mevasining ilk ko'rinishi edi. Usmonov orttirgan daromadlarini to'plab, o'sha vaqtda ko'pchilikning nazarida ilinmaydigan va endigina rivojlanishni boshlayotgan Gazprom korxonasiga tikadi. Usmonov Gazpromning kundalik ishlari bilan yaqindan shug'ullanishni boshlaydi va keyinchalik Gazpromning metal ishlarini boshqaruvchi Metalla Invest kompaniyasiga do'sti Vasiliy Anisimov bilan birgalikda asos soladi. Hozirda Metal Invest Rossiyaning bir qancha ko'zga ko'ringan konlari va konchilik korxonalari o'z qo'li ostiga olgan. Sportdagi faoliyati va homiyligi. Usmonov sport tashkilotlari bilan ham bog'langan. U Xalqaro qilichbozlik federatsiyasi prezidenti 2012-yil 2-marta Xalqaro qilichbozlik federatsiyasi FIA prezidenti etib saylangan. Federatsiya kongressi Moskvada bo'lib o'tgan. U ilk bor Xalqaro qilichbozlik federatsiyasi prezidentligiga 2008-yilda saylangan edi. Ovoz berishda janob Usmonov federatsiyasini uzoq vaqt boshqargan fransiyalik Rene Rok ustidan g'alaba qozongan edi. Janob Rok qilichbozlik federatsiyasining faxriy prezidenti lavozimini egallagan.
Yoshligidan futbolga qiziqadigan Alisher Usmonov Londonning Arsenal klubi hissadoridir. Londonning Arsenal futbol klubining 27% hissalari janob Usmonovga tegishli. 2008-yil fevralida uning Metal Invest shirkati Dinamo Moskva klubi homiyligiga aylandi. Alisher Usmonov baletga ham qiziqadi. 2011-yildan Xalqaro qilichbozlik federatsiyasi prezidenti, 2015-yilning 31-mart kuni u Toshkentda o'tkaziladigan qilichbozlik chempionatiga keldi. Alisher Usmonov badavlat kishi sifatida boyligini konchilik, yog'och qayta ishlash va sarmoya kiritishdan topgan. U Gazprom metal manfaatlarini boshqarish uchun o'zi tutgan Metal Invest sanoat konglomeratining katta hissadoridir. Alisher Usmonov asos solgan Metal Invest shirkati Rossiyaning eng yirik xomashyo ishlab chiqaruvchisi hisoblanadi. So'nggi jahon reytingida 6 pog'ona pastlaganiga qaramay, asli o'zbekistonlik milliarder Alisher Usmonov 2012-yil ham Rossiyaning eng badavlat odami deb topilgan. Alisher Usmonov 17.6 milliard dollarga teng boyligi bilan Amerika jurnalining yangi ro'yxatida 34-chi o'rinni egallagan. Forbes jurnali o'tgan yili aprel oyida janob Usmonovni Rossiyada boylarning boyi deb topgandi. Alisher Usmonov bundan avval ham jurnalning yillik ro'yxatida Rossiyaning badavlat odamlari qatoridan joy olib kelgan. Ammo faqat 2011-yil Rossiyadagi barcha milliarderlarni ortda qoldirib, ilk bor peshqadamlikka chiqib olgandi. Forbes jurnali 2012-yilda milliarderning boyligi 18.1 milliard AQSh dollari deya baholangan. Ammo agar Bloomberg agentligining hisob-kitoblariga qaralsa, Alisher Usmonovning boyligi o'sha yili 20 milliard AQSh dollaridan ortiqroqni tashkil etgan. Britaniyada ham 3 boydan bittasi. Alisher Usmonov o'tgan yili Sunday Times nashrining Britaniyadagi eng boy odamlar ro'yxatidan rossiyalik boshqa bir milliarder Roman Abramovich bilan birga yuqori uchlikka kirishga ham muvaffaq bo'lgan. Ammo Forbes'ning yangi reytingida Roman Abramovich 68-chi o'rindan 107-chi o'ringa tushib ketgan. Janob Abramovichning boyligi qarib 2 milliard dollarga kamayib, 10.2 milliardga tushib qolgan. Alisher Usmonov esa so'nggi yillarda asosan tog'kon sanoatidan katta foyda ko'rayotgan bo'lsa ham, internet va mobil shirkatlariga da katta pul tashlamoqda. Usmonov birgina o'tgan yilning o'zida Facebook ijtimoiy tarmog'i orqasidan qariyb 1 milliard dollar foyda ko'rgan. Rossiyadagi 3 yirik mobil operatorlardan biri bo'lgan Megafon nazoratini qo'lga olgan. Alisher Usmonovning talabaligi, qora kunlar va ilk milliardlari haqida. Usmonov Alisher Burxonovich 1953-yilning 9-sentyabr sanasida O'zbekistonning Chush shahrida dunyoga kelgan. U oiladagi 4 nafar farzandlarning to'ng'ichi edi. Uning otasi Burxon Usmonov Toshkent shahri prokurori bo'lgan. Alisher Usmonov tug'ilgan joyiga ko'ra o'zbek, pasportiga ko'ra rossiyalik va britaniyalikdir. U 2012-yilda Rossiyaning eng boy odami deb tan olingan. Forbes jurnali uning boyligini 18.1 milliard dollar deb baholagan. 2013-yilda u Bloomberg Markets magazin jurnal ro'yxatiga ko'ra 50 nafar eng obro'li odamlar qatoriga qo'shilgan. Forbes jurnalida keltirilgan ro'yxatga ko'ra esa u 2016-yildagi Rossiyaning eng boy odamlari qatorida 3-chi o'rinni egallagan. Usmonovning ishda ham, shaxsiy hayotda ham omad kaliti uning uchun qilib bo'lmas ishning o'zi yo'qligida. Bugun u juda ko'p aktivlarga egalik qiladi. Ular ichida Rossiyadagi eng yirik temir rudasi ishlab chiqaruvchi Metal Invest Holding, RFdagi Rossiya Federatsiyasidagi eng katta mobil telefonlar kompaniyasi sanalmish Megafon, Angliya futbol komandasi Arsenal alohida o'rinni egallaydi. Shu bilan birga ko'plab internet kompaniyalar, Facebook, VKontakte, Odnoklassniki ijtimoiy tarmoqlari hamda Mail.ru elektron pochtasining Tekken servisida uning o'z ulushi bor.
Alisher Usmonov Gazprom qoshidagi Gazprom Invest Holding deb nomlangan korxona rahbari sifatida faoliyat ko'rsatib kelyapti. Gazprom Invest Holding Gazpromning eng yirik, muhim va nozik oldi beldirlarini nazorat qiluvchi va boshqaruvchi korxona hisoblanadi. 2006-yilning o'rtalaridan boshlab Alisher Usmonov ommaviy axborot vositalari va telekom korxonalariga o'z sarmoyasini sarflashni boshlaydi. Shu yilning o'zida u 200 million dollarga Kommersant oynamasini sotib oladi. Keyinchalik Rossiyaning taniqli kanallaridan bo'lgan 7TV va MusTV'larning ham yirik sarmoyadorlaridan biriga aylanadi. Rossiyaning kattaligi bo'yicha 2-chi o'rinda turuvchi Megafon telefon operatorini ham katta qismini sotib olgan. Usmonov keyinchalik Digital Sky Technologies deb nomlangan firmaga tadbirkor sherigi Yuri Milner bilan birgalikda asos soladi. Alisher Usmonov DSTning eng asosiy sarmoyadori hisoblanadi. Digital Sky Technologies sarmoyalarining asosiy qismi jahonning eng yirik va eng ko'p foydalanadigan veb-sayt va portallariga sarflangan. Mail.ru, Odnoklassniki.ru, Kontakti rular shular jumlasidan. 2009-2010 yillarda Alisher Usmonov va Yuri Milner kattaroq korxonalarga pul tikishni boshlaydilar. Shular qatorida Facebook.com'ning qariyb 1.96% ulushini DST 200 million dollar miqdoridagi pulga sotib oladi va Facebook.com'ning tarmog'ining 10 milliard dollarga boshqa hozirgi kunda juda taniqli bo'lgan Twitter.com, Group.com veb-saytlari va internet o'yinlarini ishlab chiqaruvchi Zynga kompaniyalarining ham ilk sarmoyadorlaridan hisoblanadi. 2010-yilda yuqorida aytib o'tilgan qilingan sarmoya va topilgan daromadlar tufayli Usmonovning sherigi Yuri Milner ham Forbes'ning milliarderlari reytingidan joy oldi. Usmonov shuningdek 7TV, MusTV federal kanallari va 33 mintaqaviy telekanallarini ichiga olgan media holding egalaridan biri hamdir. U yana Kommersant va Secret filmi matbaa uylari egasi va Livjournal.com bilan gazeta.ru saytlarini nazorat etuvchi sub kompaniyasi hissadoridir. 2013-yil Alisher Usmonov Apple'ning 100 million dollarlik aksiyalarini sotib oldi. Ishbilarmon aksiyalarini qachon sotib olganiga aniqlik kiritmagan, biroq kompaniyaning qiymati 100 milliard dollarga arzonlashganidan so'ng Apple'ning qimmatli qog'ozlarini sotib olish yaxshi fursat kelganini qayd etib olgan. Uch mushketyorlarga havas. Uning aytishicha, qayta qurish pallasida o'zi sevgan kasbi, huquqshunoslik bilan o'zini to'liq ta'minlay olmasligini tushungani uchun ham ishbilarmonlik bilan shug'ullangan edigan. U milliardlik boyliklarga ega bo'lsa-da, o'zini oddiy inson sanaydi. Men uchun pullar bu vazifadir, dedi milliarder. Ular nimagadir erishish imkonini beradi yoki aksincha ularning miqdoriga qarab sening omadsizliging haqida baho berish mumkin. Alisher bolaligida uch mushketyorlarni o'qib, qilichbozlikka qiziqib ketadi. 2 yildan so'ng u qilichbozlik bo'yicha respublika terma jamoasi a'zosiga aylanadi. Birozdan keyin u sport ustasi bo'ladi. Aynan o'sha paytlar o'zining bo'lg'usi turmush o'rtog'i Irina Vinerni ko'rib qoladi. Irina u borgan sport saroyida badiiy gimnastika bilan shug'ullanadi. 1971 yilda u MGIMO Moskva davlat xalqaro aloqalari institutiga o'qishga kiradi. Biroq 1980 yilda uning hayotidagi qora palla boshlanadi va bo'lg'usi milliarder yana bir yuqori manbadagi rahbarning o'g'li bilan birga o'sha payt avj olgan paxta ishi bilan 8 yilga qamaladi. 1986 yilda yaxshi xulqi tufayli muddatidan oldin ozodlikka chiqariladi. Erkinlikka chiqqan Usmonov boy xorijliklar uchun O'zbekistonning tog'larida ovchilik qilishni tashkillashtiradigan sayyohlik kompaniyasiga asos soladi. Keyinroq esa universitetdagi do'stlari ko'magida Rossiyaga ko'chib ketadi. Usmonovning ilk biznes ishi polietilen paketlar ishlab chiqarishni hamda tamaki savdosi edi.
U 1997-yilda Rossiya Federatsiyasi hukumati qoshidagi Moliya akademiyasini bank ishi mutaxassisligi bo'yicha tugatadi. Uning Rossiya iqtisodiyoti, madaniyati va sportiga qo'shayotgan hissasi ulkandir. 90-yillar boshida Usmonov Davlat bank biznesiga kiradi. Avval u birinchi mustaqil bank direktorlar kengashi tarkibiga kiradi. Ular qatorida Rosneft, MIG, Almaz Yuveler Export kabi yirik kompaniyalar bo'lgan. Ushbu pallada bo'lg'usi milliarder Rossiya biznesida mustahkam o'ringa ega bo'lib, o'zining shaxsiy investitsiya kompaniyalarini tuzib, ko'p o'tmay ilk milliard dollarni topadi. 1997-yildan boshlab Alisher Burxonovich gaz tuzilmasi bilan aloqalarini yo'lga qo'yib, Gazprom Invest Holdingda rahbarlik lavozimini qo'lga kirdi. O'shanda u Davlat gaz korporatsiyasining xususiy cho'ntaklarga tarqalgan aktivlarni qaytarishni o'z oldiga maqsad qilib qo'yadi va bu ishni a'lo darajada uddalaydi. Usmonov tufayli Gazprom o'zining barcha yo'qotilgan aktivlarini qaytarib, Rossiyadagi eng yirik davlat monopoliyasi o'rnini egallaydi. 2004-yilga kelib, biznesmen Metal Invest temir rudasi holdingiga egalik qilib, dunyodagi eng boy odamlar ro'yxatiga kiradi. 2007-yildan u o'z faoliyatini kengaytirib, media magnatiga aylanadi. Oradan bir yil o'tib, u millionlab dollarni internetga kiritadi. U DST Global va Mail.ru Group'ning asosiy aksioneri bo'lib, keyinroq to'liq nazoratni o'z qo'liga oladi. 2006-yildan beri u Rossiya sanoatchilari va ishbilarmonlari ittifoqi a'zosidir. 2006-yilda u Kommersant nashriyoti uyi aksiyalarining 100%ini sotib oldi. Xayr-saxovat va sport ishlari. O'z biznesidan tashqari milliarder yana jamoatchilik ishlari hamda Rossiya sportini rivojlanishiga alohida e'tibor qaratadi. 2007-yilda Usmonov 72 million dollarga Rostropovichning suratlar kolleksiyasini uning xotini Galina Vishnevskayadan sotib olib, uni Peterburgdagi Konstantin saroyiga beminnat tarzda topshiradi va bu bilan rus madaniyati rivojiga ulkan hissa qo'shadi. O'sha yiliyoq u amerikaliklardan sovet multfilmlari jamlanmasini to'liq xarid qilib, uni Bibigon kanaliga tuhfa etadi. 2014-yilning 4-dekabrida u Nyu-Yorkdagi Christie's auksionida 4.1 million dollarga James Watsonning Nobel medalini sotib olib, uni yana olimning o'ziga qaytaradi. Bunga javoban olim shunday dedi: "Men bu olijonob qadamdan chuqur minnatdorman. Bu esa o'z navbatida mening saraton kasalliklarini tadqiq etishdagi DNK tuzilishini kashf etganimdagi ulushimga yuqori baho berganini ko'rsatadi." 2008-yildan boshlab Usmonovning xayriya ishlari rasmiy yo'nalishga ega bo'ldi. Milliarder san'at, fan va sport fondiga asos solib, ilk yildayoq xayriya maqsadida 126 million dollar mablag' sarflangan. 2013-yilda Alisher Burxonovich o'zining xayriya ishlari uchun faxrli davlat mukofotlariga sazovor bo'lgan rus mecenatlari orasida yetakchi o'rinni egalladi. Bundan tashqari Usmonov rus sportining xalqaro miqyosda rivojiga alohida e'tibor qaratdi. 2008-yildan beri u Xalqaro qilichbozlik federatsiyasi prezidentidir. 2015-yilda u Rossiya sportiga yordam berishda davom etishni bildirib, Rossiyada yangi bo'lgan professional kompyuter sporti kibersport Virtus.pro tashkilotini rivojlantirish uchun 100 millionli Invest loyihani targ'ib qildi. Alisher Usmonov shaxsiy hayoti. Uning shaxsiy hayoti xuddi biznes kabi omadlidir. U rafiqasi Irina Winner bilan hayotning barcha qiyinchilik va sinovlariga bardosh berib, yengib o'tib, hamon birga umr guzaronlik qilishmoqda. Bugungi kunda Usmonovning ayoli badiiy gimnastika bo'yicha Rossiya terma jamoasi treneridir. Alisher Usmonovning boyligi. 2016-yilga kelib, Alisher Usmonovning boyligi 12500 million dollarni tashkil etgan. Uning onasining nomi bilan atalgan Dilbar
ikkita yaxtasi hamda Airbus A320 shaxsiy samolyoti bor. Vinerning aytilishicha, eri futbolga juda qiziqib, bu sport turiga u beg'araz ravishda milliardlab pullarni sarflaydi. O'z omadi kaliti sifatida Usmonov biznesdagi to'g'ri va aniq strategiyasini keltiradi. U ish faoliyatida turli nizo va bahslardan qochishga harakat qiladi. Shuning uchunmi har qanday bahsdan g'olib bo'lib chiqadi. Alisher Usmonov yaxtasi. 156 metrli kemaning nomi biznesmenning volidasi sharafiga Dilbar deb atalgan va yer kurrasi ummonlarida allaqachon suzib yuribdi. Milliarderning yaxtasini dunyodagi eng elit kemasozlik kompaniyasi Lorsen ishlab chiqargan. 156 metrli yaxta dizaynini Espen Oino arxitektorlik byurosida yaratishgan. O'z uzunligi bo'yicha yaxta dunyoda 4-chi o'rinni egalladi. U Shayx Xalifa bin Zayd Al Nahyanning azam yaxtasi. 180.6 metr. Roman Abramovichning Eclipse yaxtasi 162.5 va Brunei shahzodasining Dubai 162 metrlik yaxtasidan keyingi o'rinda turadi. Dilbar nomli suzuvchi bu saroy dunyodagi eng zo'r shaxsiy kema deb tan olingan. Yaxta Kanda o'tgan festivalda World Yacht Trophies nufuzli sovrinni Yacht of the Year +250 nominatsiyasida qo'lga kiritdi. Alisher Usmonovning yangi 156 metrlik yaxtasi dunyodagi eng ko'p odam ketadigan yaxta deb rasmiy tan olindi, deb xabar bermoqda Forbes jurnali. Kemaning gross tonnaji 15917 tonnani tashkil etgan. Yaxta tonnaji kemani professional baholaydigan ko'rsatkich bo'lib, u kemaning ichidagi hajmni ko'rsatadi. Ko'rsatkich qancha katta bo'lsa, ichki xonalar hajmlari shuncha katta bo'ladi. Kema qurilishi so'nggi daqiqalargacha sir saqlandi va barcha joyda Omar loyihasi sifatida qayd etib kelindi. Yaxta soatiga 42 km tezlikka erisha oladi. Unda ikkita vertolyot maydonchasi, kinoteatr va lift mavjud. Yaxtaning ichki maydoni 3800 kvadrat metr. Unda bir vaqtning o'zida 40 kishi bo'lishi mumkin. Dilbar yaxtasi Alisher Usmonovning birinchi kemasi emas. Milliarderning ona nomli yaxtasi ham bor. Avvalgi nomi Dilbar bo'lgan. Bu kemaning uzunligi 110 metr bo'lib, uzunligi bo'yicha dunyoda 280-chi o'rinni egallaydi. Alisher Usmonovning Toshkentdagi uyi. Yaqinda internetda Alisher Usmonovning Toshkentdagi hashamatli uyi tasvirlangan video haqiqiy shov-shuvga sabab bo'ldi. Juda katta uy Yevropa uslubida qurilgan hamda milliy qadimiy naqshlar bilan bezatilgan. U asosan qadimiy Buxoro binolarida qo'llangan naqshlar. Hashamatli uyda 6 ta yotoqxona va mehmonxonalarni qabul qilishga mo'ljallangan 10 ta xona bor. Butun uy qimmatbaho mebel bilan jihozlangan. Devorlarda esa eng mashhur rassomlarning suratlari osilgan. Uydagi har bir detal qimmatbaho divandan to kichkina dekorativ qutigacha qadar boyliklardan darak berib turadi. Masalan, xonalardan birining shifti milliy uslubda naqsh bilan bezalgan bo'lib, unda asli kelib chiqishi o'zbekistonlik bo'lgan rossiyalik milliarder ism familiyasining bosh harflarini ko'rish mumkin. Shuningdek, uyda juda katta sun'iy hovuz, jakuzi, massaj xonasi bor. Dabdabali hayotdan darak beruvchi barcha narsalar. Alisher Usmonov. Alisher Usmonovning shaxsiy samolyoti.